do'mbira Fozil Yo'ldosh o'g'li, Ergash Jumanbulbul o'g'illarining qo'lida, Qodir baxshi, Qahhor baxshi, Sherna baxshilar qo'lida yangragan soz bu. Ya'ni ularning qalb qo'ridagi, millatda eng inja tuyg'ulari tarannum qilingan do'mbira bu. Bilasizmi? Ayni biz sanagan ana shu buyuk baxshilar orzu qilgan kunlar yetib keldi desak, hech bir mubolag'a bo'lmaydi. Sababi 16-dekabr kuni nafaqat mamlakatimiz, balki turkiy dunyo, umuman baxshichilik san'ati borki, barcha xalqlar uchun quvonchli voqea yuz berdi. Ya'ni UNESCO'ning nomoddiy madaniy merosini asrash hukumatlararo qo'mitasi tomonidan baxshichilik san'ati UNESCO'ning nomoddiy madaniy meros reprezentativ ro'yxatiga kiritildi. Va bu xalqaro darajadagi e'tirof deyishimiz mumkin. Bugun biz ko'rsatuvimizda ana shu muhim voqelik, qolaversa keyingi yillarda mamlakatimizda ayni shu san'atga berilayotgan yuksak e'tibor haqida baxshilar, olimlar bilan suhbat qilamiz. Talg'ir toshlari tortar qo'ng'ir bosh assalomu alaykum ey barcha xalqi qon qardoshing ey butun jahon tan olgani O'zbekiston yilim boring biz hozir baxshichilik san'atini fidoyilari bilan bir davrada o'tiribmiz desak hech xato bo'lmaydi. Bu yerda ayni shu san'atni ilmini o'rganayotgan, ilmini kashf qilayotgan, xalqimizga yetkazayotgan insonlar va qolaversa o'zini ijrolari bilan ko'nglimizdan joy olgan, qalbida, yuragida ana shu san'atni asrab avaylab kelayotgan insonlar bor. Biz shu kishilar bilan suhbat qilamiz. Haqiqatda kecha biz endi uni ko'p ham anglolmaymiz. Shu deylik san'at ichida yurgan odamlar uchun tarixiy kun bo'ldi desak, menimcha hech qarshiliklaring bo'lmasa kerak. Jabbor aka, mana siz umringizni shunga bash qildingiz desam hech mubolag'a bo'lmaydi. Mana shu tashabbus, mana shu deydi davlatimiz rahbari ayni mana shu san'atga juda katta e'tibor qildi-da. Uni siz o'zingiz sohani vakili sifatida yaxshi bilasiz va kecha buni bir inikosini ko'rdik desak ham bo'ladi-da. Ya'ni u xalqaro darajada e'tirof etildi. Keling, bu bizga nima beradi o'zi aslida? Va qolaversa, mana shu san'atga qaratilayotgan e'tibor haqida bir qisqacha siz bir mutaxassis sifatida, bir sohani vakili sifatida fikrlaringizni bildirsangiz. Shunqorbek, avvalo kechagi kun hammamiz uchun nihoyatda xursandchilik kuni bo'ldi, bayram kuni bo'ldi. Prezidentimiz tabrigida bu narsaga alohida urg'u berildi. Nafaqat biz soha xodimlarini, madaniyat sohasidagi, nafaqat baxshilarimizni, folklorshunoslar, olimlarimiz uchun ham nihoyatda katta bir bayram bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Bu men o'ylaymanki, o'sha mamlakatimizda so'nggi yillarda baxshichilik san'ati sohasida olib borilayotgan ishlarda xalqaro miqyosdagi bir e'tirofi bo'ldi. Men bilaman, mana bizni ustozlarimiz bor edi, To'ra Mirzayev, Qodir Zarflar o'tgan. Bular o'sha xalqaro baxshichilik san'ati festivali bo'lishini yoki bo'lmasa baxshichilik san'atiga, folklorga mana shu davlat darajasi e'tibor bo'lishini azaldan orzu qilgan. Lekin biz xabaringiz bor, mana 2018 yilda mamlakatimizni rahbari dastlabki qaror chiqardi. Bu qaror o'sha xalqaro baxshichilik san'ati festivalini o'tkazish to'g'risida edi. Va mana shu qarordan keyin 19 yilda Termizda birinchi xalqaro baxshichilik san'ati festivali bo'lib o'tdi. Aytish kerakki, bu birinchi festival haqiqatan ham. Ya'ni xalqaro miqyosda o'sha baxshichilik san'atiga e'tibor berilgan xalqaro miqyosda bo'lib o'tgan birinchi festival edi. Ikki jihati bilan ahamiyatli deb o'ylayman, chunki birinchi jihati baxshichilik san'ati o'lib borayotgan, yo'qolib borayotgan bir san'at namunasi edi. Dunyoning ko'plab mamlakatlarida so'nib bo'lgan, yo'qolgan desak ham to'g'ri bo'ladi. Mana shu yo'qolib borayotgan san'atni asrab, avaylashga qaratilgan juda katta chora-tadbirlar amalga oshirildi. Xalqaro festivalda bu narsani o'sha xorijdan kelgan ko'plab baxshilar ham, olimlar ham buni e'tirof etishdi. Bu birinchi jihat deb o'ylayman. Qolaversa, mamlakatimizda mana shu so'nggi yillarda bu san'atni rivojlantirishga juda katta e'tibor berilyapti. Mana ko'plab baxshichilik san'ati maktablari yuzaga keldi. Mana o'tgan yil birinchi bo'lib oliy ta'lim yo'nalishida shu baxshichilikka yo'naltirilgan maxsus o'quv dargohi yuzaga keldi. Bu yerda baxshilar ustozlardan shogirdlarga o'tib shu baxshichilik yo'nalishida ilm o'rganishga harakat qilayotgan yoshlar oliy ta'limga qabul qilindi.
mana bu yerda davramizda ana shu oliy ta'limga qabul qilingan talabalar o'tirib talaba alohida yo'nalish ochildi. Alohida yo'nalish oldi. Aytish mumkinki dunyoning hech bir yerida baxshilikka bu qadar e'tibor berilmagan. Qolaversa mana baxshilarimizdan yozib olingan doston namunalarini nashriga alohida e'tibor beryapmiz. Yozib olishga, nashriga mana baxshilardan yozib olingan doston namunalarini o'sha mukammal holatga keltirib nashr qilyapmiz. Mana o'zbek xalq og'zaki ijodi yodgorliklari seriyasida ko'pchilik nashr qilinyapti. Mana bugungi kungacha 20 jildiga yaqin nashr qilingan bo'lsa, bu jildlarning asosiy qismi baxshilarimizdan yozib olingan doston namunalari. Bu nimani beradi? Birinchidan, mana shu jonli ijro san'ati bugungi kungacha bizga yashab kelayotgan ekan va bu o'sha nashriga, ilmiy o'rganishga alohida e'tibor berilayotgan ekan. Bu albatta bizga o'xshagan nafaqat o'zimizdagi o'sha folklorshunos olimlar deb men o'ylayman, xorijdagi juda ko'p folklorshunos olimlarning ham havasiga, e'tirofiga sazovor bo'layotgan bir jihat deb qarayman. Men ko'plab o'sha Turkiyadagi, Rossiyadagi, Qozog'istondagi, Qirg'izistondagi, Koreyadagi olimlar bilan gaplashib turaman. Ular bizda mamlakatimizda shu baxtchilik san'atiga bo'layotgan e'tiborga havas qiladi. Jabor aka, uni siz ham yaxshi bilasiz, Abnozar aka ham yaxshi biladi, O'ktam aka ham biladi. Biz avvalan baxtchilik derdik. Bu san'at bizni san'atimizni gul toji, bizni bir milliy qadriyatlarimizni bir asrab kelayotgan bir vosita derdik-ku, amal yo'q edi. Mana siz hozir sanayapsiz, deylik uni ilmiga e'tibor, uni bir festivallar darajasida bir xalqaro bir e'tirofiga deylik yo'l ochilganini o'zi katta voqelik bo'ldi-da. Ya'ni avvalam demoqchimanki, baxtchilik baxtchilik derdik-da. Keyingi yillarda baxtchilik san'atida yangi bir sahifa ochildi. Bu baxtchilar uchun ham, shu sohani o'rganayotgan mutaxassislar uchun ham. Mana baxtchilar ilgari borgan bo'lsa to'yga borgandir, bir ikkita tadbirga borgandir, lekin maxsus maktablarga borib ustozlik qilmagan. Ya'ni bu san'atni ustoz baxshilarimiz yosh avlodga ustoz shogirdchilik an'analari asosida bugun ta'lim beryapti. Bu juda ham muhim narsa, chunki bu san'atni faqat va faqatgina jonli ijro holatda o'rgatish mumkin. Aks holda bu so'nishga olib keladigan jarayon bo'ladi. Mana bu yerda O'zbekiston xalq baxshisi Abnazar Poyonovga o'xshagan ustoz baxshilar yoshlarga shu san'atni o'rgatyapti. Mana bu san'at maktablarida, qolaversa mana oliy ta'lim dargohida ustoz baxshilar yoshlarga mana shu san'atdan ta'lim ber. Bu juda ham muhim narsa. Ikkinchi bir jihat. Bizni olib borayotgan olimlarimizning ishi xalqaro miqyosda e'tirof etilyapti. Abnazar aka, kecha men tabrikda bir joy juda bir ta'sirlantirdi-da. Baxshilarga nisbatan ezgulikni ulashuvchilar, ezgulikni tashuvchilar degan bir ibora qo'llaganda davlatimiz rahbari tabrigida. Endi bu katta sharafda endi aslida. Ya'ni ezgulikni tashuvchi sifatida siz e'tirof qilingansiz-da. Sizga mana shu deylik tabrik, kecha bo'lgan voqealik qanday bir ta'sir qildi? Albatta, bu voqealik yurtboshimizning o'zi tabrik yo'llagani butun baxshilarga, nafaqat men, baxshilarga yana qayta kuch bag'ishladi, g'ayrat bag'ishladi. Chunki bu san'at yuzaga chiqib endi ko'rinyapti, lekin yanada baxshilar bundan ilhomlandi. Ba'zilarining nomlari aytildi. Endi siz ham bordingiz u qatorda. Ha, shu yosh baxshilar uchun ham, ustoz baxshilar uchun ham bu juda qalbida qoladigan so'zlar bo'ldi. Chunki bu san'at bizning qonimizda bor, qalbimizda bor. Shu san'at chunki ota-bobolarimizdan bizga meros bo'lib kelyapti. Shu merosi san'atimizga davlatimizning shaxsan prezidentimizning e'tibori juda katta bo'ldi. Bundan albatta bizning boshimiz osmonga yetdi. Ilgari shogirdlar ustozlarning oldiga kelib ta'lim olaman deb ergashib orqasidan yurgan, tinglagan. Endi bu ustozlar mana maktablar ochilib, baxshilik san'ati maktablari ochilgandan keyin mana ustozlar endi borib ularga o'rganinglar deb ustozlar ularning oldiga maktabga boryapti. Juda katta voqea. Mana kecha tabrikda shunday raqamlarni ko'rdim-da men. 115 ta maktabda bugun baxshilik san'ati o'rgatilyapti. Unga 1.5 mingta bolalarimiz mana shu deylik san'atni sehridan, san'ati ilmidan voqif bo'layotgan ekanda. Keyin Abnazar aka, mana hozir Jabbor aka baxshilik festivallarini eslab o'tdi-da, ularda ham bir ko'nglidagi ish bo'lganini e'tirof qilishdi-da. Ya'ni juda ko'p qardosh xalqlarimizda, umuman deylik bir turkiy dunyoda, nafaqat turkiy dunyoning san'ati bu bir umum insoniy san'atku bu. Ular ham o'zini davlatida yo'qolib borayotganini aytdi-da. Ya'ni bu tashabbus bizda ham bir uyg'onishiga sabab bo'lyapti dedi-da. Ha, albatta shu bizning mamlakatda baxshilik san'atiga juda e'tibor ulardi ham juda havas qilyapti.
Sibir tomonda Rossiyadan kelganlar, boshqa festivallarga borganimizda uchrashib qolganimizda aytayapti. Sizlarning prezidentlaringizga katta rahmat. Termizga borganimizda shaxsan o'zi kelib biz bilan ko'rishib uchrashdi. So'radi, nima gap, nima kamchilik bor deb prezidentlaringizning o'zi so'raganiga biz havas qildik. Qani edi bizda ham shunday bo'lsa dedi. Har biringiz dedi, u odamning esida, qalbida turibdi dedi. Shunday deb Xakasiyadan kelgan baxshilar shuni qayta-qayta gapirdi. Hali Qozog'istondan kelgan Uljan Boyboysunova degan baxshisi ularning oqini juda ham xursand bo'ldi. Siz bilan aytishuvlar qildi. Aytishuvlar qildi. Albatta ularda ham e'tibor kuchli, lekin bari bizchalik emas deb ular o'zlari e'tirof qilyapti. Albatta bu ularning ham turkiy xalqlarning ham umuman qalbida turibdi. Ularning qalbidagi gaplar, so'zlar bir yerda bo'lib o'tdi. Biz ustozlar yana ham bo'ynimizga bu yana katta mas'uliyat yuklaydi. Shu mas'uliyatni his qilib shogirdlarga o'rgatishimiz kerak. Albatta shogirdlar ham shunga munosib bo'lish kerak. Bu san'atimiz nasib bo'lsa, kelajakda yana yuksaladi, yana ham bir qadr topadi. Mana qadr topdi, endi yana ham yuksaladi degan umiddaman. Shunqorbek, mana o'tgan bu yil Nukusda xalqaro baxshilik san'ati festivali, 2-chi xalqaro baxshilik san'ati festivali bo'lib o'tdi. Dunyoning ko'plab mamlakatlardan baxshilar ham keldi, lekin olimlar ham ishtirok etdi. Mana Turkiyadan O'jal O'g'iz degan juda mashhur filologiya fanlari doktori, professor, ham UNESCO milliy komissiyasi a'zosi bo'lgan O'jal O'g'iz degan olim ishtirok etdi, nutq so'zladi. Nutqida ham bizning mamlakatimizda shu baxshilik sohasida olib borilayotgan ishlarga juda katta baho bergandi. Kecha mana bu o'sha baxshilik san'ati UNESCO'ning nomadiy madaniy meros bo'yicha reprezentativ ro'yxatiga kiritilgandan keyin juda katta bir murojaat bilan chiqdi. Ya'ni O'zbekistonda olib borilayotgan ishlar ibratli bo'ladi darajada bu o'sha san'atni UNESCO nomadiy madaniy meros ro'yxatiga kirishi hammamiz uchun bir quvonarli hodisa dedi. Bu endi e'tirof, olimni e'tirofi. Olimlar ko'p ham uncha-munchaga e'tirof qilavermaydi. Bu haligi xalqaro miqyosdagi olimni e'tirofi deyishimiz mumkin. Bunga o'xshagan e'tiroflar ko'p. Mana Qirg'izistonlik do'stlarimiz, mana Manasla Chingiz Aymat nomidagi akademiya bor. Shu akademiyaning prezidenti ham mana talantali Baxchiyev deydi. Bizning mamlakatimizda olib borilayotgan ishlarga juda katta havas qilib, juda katta baho berayotganligini eshityapmiz. Bunda e'tiroflar ko'p butun dunyoda. Davramizda mana O'ktam aka ham o'tiribdi. Kechagina o'zimiz ham telekanallarimizda berdik, sizlar ham ishtirok qildilaringiz. Mana Alpomish dostonlarining ijro variantlari degan bir qo'llanma desak bo'ladi, bir kitob nashr qilindi-da. Men O'ktam akani bilaman, ko'p yillardan beri mana shu san'atni tasmalarga tushirish, uni elektronlashtirish ishlari bilan shug'ullanib kelyapti-da. Biz bugun yosh avlodga yetkazishimiz kerak deyapmiz-ku, lekin uni o'ziga xos vositalari bor. Avvalo mana shunday bir yo'llardan borishimiz kerak. Juda ko'p yillardan beri shu faoliyat bilan shug'ullanasiz-a? Bor bu baxshilik san'ati bu haqiqiy o'zbekning o'zligi, haqiqiy san'ati. Men o'zim yoshligimdan shu baxshilarni eshitib katta bo'lganman. Bizda oilada baxshichilikka, dostonchilikka, baxshilarga bo'lgan muhabbatni eshitib katta bo'lganimiz, davralarda, to'ylarda eshitib katta bo'lganimiz uchun bu sohaga men 25 yildan oshiq vaqt bo'ldi. Mana shu shunga qiziqishdan kichkina-kichkina ekspeditsiyalar o'zim ko'ngillardan bo'lib uyushtirib, baxshilarni yozib borardim. Bu ishni yana ham qattiqlashtirib, bu davom ettirish niyatida bu UNESCO'ning katta bir loyihasida ishtirok etib, shu xalqaro miqyosda standartlarga javob beradigan darajada yozib olinishini Frederik Lyotard degan bir kanadalik olim kelgandi, ekspert sifatida baxshilarni, nafaqat baxshilar, umuman folklor san'atini, bu xalq og'zaki ijodini qanaqa yozib olish kerak, qanday raqamlashtirish kerak, qanday hujjatlashtirish kerak, arxivlashtirish kerak, ular haqida ma'lumotlar qanday to'planishi kerakligini bizga o'rgatdi va shundan tajriba orttirdi. Shundan keyin men buni o'zim yig'ib yozib yurgan dostonlardan, parchalar, baxshilardan yozib yurgan termalarim yig'ilib turgan. Bu 2018 yilda shu prezidentimizni birinchi baxshilik san'atiga festival o'tkazish uchun chiqarilgan qarordan keyin bu fikrimni yana qattiqlashtirib, demak bu kerak ekan, buni chiqaradigan vaqti kelibdi deb. Qarorda ham bandlar bor-da aynan. Bu dostonlarni arxivlashtirish, baxshilardan terma dostonlar yozib olish, kitob nashr qilish, bu bandlarda bor, ko'rsatilgan. Shuni ko'ngillilardan bo'lib men o'zim mustaqil shu ishga qo'l urib, birinchi baxshilar antologiyasi Janubiy O'zbekiston, Surxondaryo, Qashqadaryo baxshilarini Sherobod dostonchilik maktabi vakillarini shu terma dostonlardan birinchi yuragimni jo'ri bo'lgan do'mbiram nomli birinchi
kitobimizni shu birinchi festivalga nashr qilganmiz. Uni ichida baxshilarning ovozlari ham bor, diski bilan va keyin baxshilar do'mbira bilan baxshi. Do'mbira chalg'usini biz har doim baxshilarda eslaymiz. Do'mbira yasaydigan chalg'uvchilarni unutib qo'yamiz. Bular do'mbira yasaydigan chalg'uvchilar ham bu baxshilar bilan hamroq bularga do'mbira yasaydigan ustalar haqida ham ma'lumotlar bor, baxshilar haqida ham ma'lumotlar bor. Hayoti ijodi, qachon tug'ilgan bular, rasmlari va ichida shu diski ham bor-a buni. Ijro diski bilan birinchi kitobimizni chiqargandik. Buning ichida Abnazar aka ham bor albatta. 60 ga yaqin baxshi 99-yildan boshlangan yozilgan 20 yillik to'plangan termalar. Bu yerda ko'pchiligi o'tib ketdi orada, hozir yo'q. Lekin hozirgi hayot va keyingi davom ettirayotgan yosh baxshilarni ham ijodimga kiritilgan. Har doim biz Alpomish dostonini o'qiganmiz, kitoblarni to'liq yozib olish niyatim bor. Erishdingiz mi bunga? Bunga shu 2 yil davomida mana shu 2-chi baxshichilik san'at festivali oldim. 2 yil davomida 18 nafar baxshilar jonli ijro holatida qanday hozir? Shuni to'liq yozib olindi va audio va video ko'rinishida keyindan keyin mana shu 15 nafar baxshilarni alohida bularni o'zini to'plamlarini ham o'zim yozgan albomlarini. Mana qarang, bugun Shomurod Tog'ayev oramizda yo'q, lekin ularning ijrosi video variantda sizda saqlangan. Mana o'sib kelayotgan yosh baxshilarimiz Shomurod baxshi kim deb so'raganda biz mana shuni ko'rsatsak tayyor qo'llanmada. Shumqorbek O'ktamga o'xshagan nazarimda tadqiqotchilar hali bor. Mana O'ktam ham bir umr shu soha bilan shug'ullanib kelgan bo'lgan bo'lishiga qaramay, lekin uning faoliyati o'rganishlari 2018dan keyin yuzaga chiqdi. Bu juda ham e'tiborli. Mana yonimda Abnazar payonib o'tiribdi. Bizda ko'p baxshilarimiz doston kuylagan bo'lsa ham yetarli darajada e'tibor bo'lmaganligi uchun kitob chop qila olmagan. Buni e'tirof etishimiz kerak. Mana Abnazar payonib bilan 19-yilda Oltin qoboq, Malla savdogar dostonlarini nashr qildik. Bu ya'ni baxshilarimiz uzoq yil doston kuylab kelgan bo'lsa ham ularda nashrlari amalga oshmagan, xuddi mana O'ktamga o'xshagan. Mana O'ktam ham uzoq yil shug'ullanib kelgan bilan 19-yilda bu faoliyati yuzaga chiqishiga bir zamin hozirlandi. Mana hozir yana gaplashdik, mamlakatimiz rahbarining o'sha 18-yildagi qarori. Mamlakatimiz rahbari, men o'ylayman, baxshilik san'atiga munosabat tamomila boshqacha. 19-yilda alohida yana qaror chiqardi. 14-mayda baxshilik san'atini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror. Bu qaror ham men o'ylayman, bu sohani rivojlantirishda juda muhim bo'lgan qarorlardan, chunki bu qarorda o'sha asrab avaylash, yozib olish baxshilardan, chunki yozib olish ham juda murakkab jarayon. Hamma ham yozib olavermaydi. Mana O'ktam biladi qoidalarini. O'ktamga o'xshagan folklorshunos mutaxassis olimlarimiz bilishi mumkin, chunki yozib olishning o'zining qoidalari bor. Bu qoidaga rioya qilinmasa, u yaxshi namuna bo'la olmaydi. Yozib olish, uni tasniflash, tahrir qilish va nashrga tayyorlash ishlari juda murakkab jarayon. Mana shularda bir imkoniyatlar yaratildi. Mana Abnazar Payonovga o'xshagan, mana Boyg'ochkar baxshiga o'xshagan, Qahar baxshiga o'xshagan baxshilarimizning kitoblari mana chop qilinyapti. Juda ko'p baxshilardan yozib olingan dostonlar mana bugungi kunlarda nashriyotlarda navbat kutib turibdi. Men o'ylayman, bu ham baxshilarimiz uchun, ham O'ktamga o'xshagan umuman folklorshunoslarimiz uchun juda katta imkoniyatlar yaratib berdi. Hal mana davramizda yosh baxshilarni ko'rishdi o'zi quvonchlida. Chunki bugun zamon juda shiddat bilan ketyapti. San'atni ham turfa shakllari, turfa ko'rinishlari paydo bo'lyapti. Lekin oramizda unga muhabbat uyg'ongan yoshlarda o'zini bo'lishi katta voqeada. Mana hozir yosh yigit o'tiribdi Abnazar akaning yonida. Bu baxshi yigitimiz menga hozir aytishdi, 11 yildan keyin o'qishga kirib, mana bugun baxshilikda ilmini o'rganyapti-da. 11 yil davomida o'qishga topshirib, o'qishga kira olmagan. Ya'ni ijodiy imtihondan o'ta olmagan. Mana mamlakatimizda shu baxshilarga imkoniyat berilganligi tufayli, yangi yo'nalish ochilganligi tufayli baxshi oliy ta'limga o'qishga kiryapti. Hozir 2-chi kursda tahsil olayapti. Oliy ta'limda baxshilik degan narsa yo'q-da bizda. Yo'q-da. Diplomli baxshimiz yo'q-da hozir kungacha. Umuman to'g'risini aytsam, bu dunyoning biron mamlakatida yo'q. Oliy ta'limda baxshilik yo'nalishi. Bu bizdagi ilk tajriba. Bir sharafli tajriba deb aytishimiz mumkin. O'zlaridan bir fikr eshitsak-chi? Mana shu baxshilik san'atimiz mana shu UNESCO'ni nomaddiy madaniy merosga kiritilgani bilan barcha baxshilarimizni, butun O'zbekiston yelimizni tabriklaymiz. Mana shunday ustozlardan doston termalarni o'rganib, xudo xolasa biz ham mana shu ustozlarning orqasidan yurib, mana shu san'atni biz ham xudo xolasa kelajak avlodimizga mana shu to'la to'kis yetkazish. Siz endi bir dostonlarda ifoda qilib beringda bizga endi uni.
ay men bola bustan ahmagar borma bu yerda har inor sozim ko'rsang kelgin qizlar ay torbaqin sarvinozlar ay baring kelgin birday bo'lib achching gavhar durday bo'lib saralaring yoyday bo'lib baring kelgin birday bo'lib rahmat baraka toping sizda yoshlarimizni boriga shukur deymiz umuman biz bilgan haligi buyuk baxshilar deymizku umr baxshi deymiz yoki qodir baxshi deymiz ular mana shu kunlarda orzu qilib o'tib ketdida albatta ular shunday bo'lsa edi davlat tomonidan e'tiborni umuman ular bilmagan faqat shu odamlarning talab bo'yicha aytib yurardi u talab qiluvchilar ham kamayib qolgan edi keyingi vaqtlarda Jabbor aka mana yuneskoni mana shu ro'yxatiga kirishi bizni bu san'atimizga rivojiga qanday bir turtkilar beradi yuneskoni mana shu nomadiy madaniy meros bo'yicha beshta alohida bo'limga bo'linadida bu o'zlikni namoyon qilishni og'zaki shakl an'analari mana shu baxshilarimiz kuylayotgan dostonlar shunga kiradi ijro san'ati urf odat marosim bayramlar tabiat va koinot haqidagi bilim ko'nikmalar va hunarmandchilik san'ati bilan bog'liq o'sha qadriyatlar kiradi mana shu qadriyatlarni ichida eng ko'p e'tibor beriladigan dunyo miqyosida o'sha aynan o'sha dostonlarga ko'proq e'tibor beriladi chunki bu ijro san'ati bilan bevosita bog'liq bugungi kungacha bu jonli ijroda kelayotganligi muhim mana shu ro'yxat qaralayotganda eng muhim jihati bu jonli ijroda mavjudmi degan savol bor mavjud deyiladi va ustoz shogirdchilik an'ana asosida bu keyingi avlodga meros qoldiriladimi degan savoli ham ya'ni u yashayaptimi degan bir savol bo'ladi bugun mavjudmi jonli ijro holatida yashayaptimi yoshlarga qoldirilyaptimi meros jonli ijro holatida mana shularga javob bergan deb o'ylayman bugun bizda mamlakatimizda yaratilayotgan shart sharoitlar birinchi navbatda shu jonli ijro holatida yashab qolishiga katta sharoit yaratib berilyapti har tomonlama qo'llab quvvatlayapti mana mamlakatimizni prezidentini tabrigida ham alohida aytilgan 250 ta baxshidan bizda bugungi kungacha 25 tasi xalq baxshisi bo'lgan ya'ni bu juda katta narsa dunyoni biron bir mamlakatida xalq baxshisi unvoni yo'q mana hozir Qirg'izistonda shu narsani joriy qilishga harakat qilishyapti ya'ni bu baxshilarimizga ko'rsatayotgan ya'ni bu san'at asrab qolinishi uchun juda katta bir imkoniyat ikkinchi jihati yoshlarga o'rgatish masalasi ya'ni bu ajdodlardan meros qolayotgan merosni yoshlarga masalan qoldirish masalasida juda katta ishlar endi bu bizni zimmamizga meni nazarimda ham baxshilarni ham olimlarni zimmasi juda katta mas'uliyat yuklaydi sababi buni birinchi navbatda o'sha jonli bugun ijro qilinayotgan dostonlarni imkon qadar ko'proq yozib olishimiz kerak va uni tadqiq qilishimiz kerak tadqiq qilganda ham endi xalqaro miqyosda tadqiqotlar olib borishimiz kerak bo'ladi meni nazarimda men o'ylayman bu o'sha baxshilik san'atini yuneskoning o'sha nomadiy madaniy meros bo'yicha reprezentativ ro'yxatiga kiritilishi o'sha tabrikda aytilgandek ham e'tirof bo'ladigan bo'lsa ham uning bundan keyin xalqaro miqyosda yana kengroq targ'ib etilishiga bir imkoniyatlar yaratadiki men o'ylayman ham olimlarni ham baxshilarimiz oldida juda katta vazifalar turibdi O'ktam aka o'zgarib borayotgan bir davrda yashayapmizda lekin qalbimizda fitratimizda mana shu san'at baribir yashayaptida qonimizda oqyapti har o'zbek borki eshitgisi keladi tinglagisi keladi buni chunki qulog'imizda bir uni ohanglari borda yashab kelyapti bugun deylik uni turli vositalardan topaman degan odamlar nima qiladi bir youtubega kirsak mana shu sizni disklaringizni topa olamizmi topa olasiz aytganingizdek bu endi zamonga moslashish kerak bu boya Jabbor aka ustoz aytib ketgandek bu yashovchanligi uchun bu doston hozir baxshichilik an'ana davom etayotganligi uchun hozirgi kunda jonli ijroda borligi uchun bu qadrli bo'lib turibdi men bitta misol aytmoqchiman yaqinda Qirg'izistonda Bishkek shahrida katta xalqaro anjuman bo'ldi shunda ishtirok etib mana shu Alpomish dostonni ijro variantlari ma'ruzam edi shuni monitorda ijrolarini qo'yib Abnazar aka aytgan joylarini qo'yib berib ma'ruzani o'qiganimdan keyin dunyoni 30 dan oshiq davlatlardan kelgan olimlardan shunaqa savol bo'ldi hozir sizlarda shu ijro etilyaptimi deydi davom etyaptimi to'ylarda aytiladimi davralarda aytiladimi deydi
Yaptım nafaka tuy davralar. Bizde davra tadbirler deyim. Bahşilerimiz davranı tuğru derlikine etkenimden ki bunlar cüda. Hmm. Hayratta buldu ve ki Abkhazya Fanlar Akademiyası'nın prezidenti. Hatta akademik oğlum. Alpamış dostanla bitti şu disk variantından bir olas mı? Biz arşivimizde koyamız sözünü düşünmesem. Bu icra Alpamış dostanı bizi kendi icra ettiladı. Biz bir bahşiler kendi eğitadı. Şunu ben talebelerimizde koyup yerim ben. Şimdi faydalansam dedi. Biz bu kitaplardan, disklerimizden verdik. Bu katta itiraf. Alpamış dostanıga Özbek halkını bu bahşilik sanatıga bugün itiraf. Demek ko'p xalqlarda endi sizning fikringizdan shunday anglash mumkinki, ko'p xalqlarda bu shunchaki bir tarix bo'lib qoldi-da. Ya'ni hozir amalda ijro yo'q. Bizda bu ijrosi bilan saqlanayotgani ularni hayratlantirgan. Shunqarbek o'sha 2019-yil 14-maydagi mamlakatimiz rahbarining qarorida alohida bir bandlari bor. Alohida bandlarida ya'ni shu san'atni kelgusi avlodlarga qanday meros qoldirish kerak? Ya'ni bugungi o'sha zamonning talabidan kelib chiqib yoshlar istayotgan bir takliflarda audio, video variantlarini va o'sha telefonlarda, o'sha planshetlarga mos bo'lgan o'sha variantlarni yaratgan holda, ijtimoiy tarmoqlarda targ'ib qilgan holda haliga taqdim qilish masalasi ham ko'tarilgan. Bu yo'nalishda ham menimcha ishlar olib borilyapti. Mana UKTAM'da o'zini alohida o'sha sahifasi bor ijtimoiy tarmoqda. Bu orqali tanishish mumkin. Qolaversa, bundan keyingi olib boriladigan ishlarda alohida bir urg'u beramiz. O'sha baxshilarimiz kuylagan dostonlar, termalar, o'sha telefonlarda ijtimoiy tarmoqlarda bemalol tanishish, eshitish, tinglash imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Mana shunga qo'shimcha aytmoqchiman, mana shu chiqargan disklarimizni bizning YouTube kanali ijtimoiy tarmoqlarda qo'yilyapti, dostonlar eshityapti. O'zbek millatiga mansub bo'lgan boshqa davlatlarda yashaydigan vatandoshlarimiz ham bu dostonlarni eshitib, davomini qachon qo'yasiz? Qachon davomi bo'ladi deb ular izohlar qoldiradi. Demak, bu kerak, eshitayotganini his qilib qo'yamiz. Mana shu diskka ham mana shu Jabbor aka aytgandek, mana bu QR kodlar qo'yilgan ekan. QR qo'yilgan, buni eshitmoqchi, ko'rmoqchi bo'lsa shunda birdan shu YouTube kanalga ijtimoiy tarmoqdan buni videosini ham ko'radigan shaklda qo'yamiz. Agar biz Alpomish dostan o'sha Fozilolda shug'li variantini qayta o'qisak va mana bugun o'sha Abdunazar Payantovga o'xshagan Alpomish dostan ijro qilayotgan dostonlarni eshitsak, buni mohiyatini tushunamiz. Bu dostonlar o'qigan odam g'arb adabiyotini oson o'zlashtirib, oson tushunadi. Masalan, Joyce'ni Ulysses'ni tushunish uchun Alpomish dostonini o'qish kerak bo'ladi. Alpomish dostonini tushungan odam Joyce'ni Ulysses'ni hech muammosiz tushunib oladi. Odisseyani biladi u. Chunki Ulysses Odisseyani zamonaviy tanqil talqini bunday deganda. Ya'ni Odisseya bilan Alpomish syujeti bir xil, o'xshash juda ham muhim masalan, juda ko'p narsaga kalit ochib beradi. Yana bir narsa. Mana biz adabiyotshunoslikda, folklorshunoslikda juda ko'p nazariy masalalar g'arbdan olingan yoki Yunon adabiyotida Gomerda o'sha shoir sifatida qilingan nazariy xulosalardan kelinganda, bugun baxshilarimizni eshitayotgan dostonlarimiz yoki bo'lmasa Fozilo'ldosh o'g'liga o'xshagan dostonlar talqini adabiyotshunoslikda, folklorshunoslikda yangi bir xulosalar, nazariy xulosaga kelish kerakligini urg'ulayapti-da. Shu nuqtai nazardan ham muhim. Ya'ni biz folklorshunoslikda bugun keladigan har qanday nazariy xulosa jonli ijro bilan bevosita bog'liq va juda muhim xulosalarni beradi. Shu nuqtai nazardan men o'ylayman, bu san'atga bo'layotgan e'tibor hali o'zini juda ko'p e'tiroflariga sabab bo'ladi deb o'ylayman. Bu haqiqatan ham shunday masala deylik. Abnazar aka, bizga bir go'zal bir ijro qilib bersangiz-da. Keling, ash suyunchi Alpomish keldi, suyunchi bering deb turgan joyi ekan. Kechilsin jurag'a tuyunchi, tog'larning boshiga qiyinchi, ov ostimda otima o'yinchi, ha bera beringlar suyunchi, Alpomishday begin keldi, oh hamdan olan keldi, ko'zdan oqqan jolan keldi. Suyunchi bergina boy bering, ha qo'ng'iratimning yillari. Alpomish kelganda butun xalqdan suyunchi so'rab bir shodlik ulashilgan edi.
baxtchiligimizni qaytganida ham butun xalqimizdan bir suyunch olsak bo'ladi. Mana shunday bir shodiyona kunlar uchun sizlarga ajoyib bir suhbat uchun rahmat deymiz. Mana shu go'zal san'atimiz hamisha butun dunyoni lol qoldirib e'tiroflarga sabab bo'laversin. Hozir yana O'ktam aka aytgan fikrga men bir qo'shimcha qilmoqchi edimki, Abdunazar aka bilan biz o'tgan yili Termizdagi harbiy qismda bir ko'rsatuv yozgan edik. Askarlarimiz ham bugun baxtchilikni o'rganyapti-da. Siz aytganingiz kabi shundan keyin menga shunaqangi ko'p qo'ng'iroqlar bo'ldiki, ana shu baxshini ijrolarini jo'nating bizga deb hatto Shvetsiyadan ham qo'ng'iroq qilishdi-da. Ya'ni bugun uni eshityapti xalqimiz, yoshlarimiz ham eshityapti. Ana shunday go'zal san'atimiz bardavom bo'lsin deymiz. Sizlarga rahmat. Ay qolislarni ko'rib yurgin vatanim. Ay so'zda sobit turib yurgin vatanim. Qulog'ay yomiz sog'lig'im muborak. Ay qaddingni g'urg'urab yurgin vatanim. Faqat g'olib borar yurgin vatanim.